Abbas. Abbas. Ha? Voy, Abbas, nima qilyapsiz bu yerda? Orqangizdan qizlar olib kelyapsizmi? Orqangizdan qizlar olib kelyapsizmi? Qanaqa qizlar, nima bo'ldi yana? Ulardan qochib yuraman. Sizmi? Ha, chiroyli qizlar orqamdan kelyapti, rasmga tushib olaylik, rasmga tushib olaylik. Ha? Voy, tushmaysizmi rasmga? Hech kim yo'qmi? Yo'q, tushing. Antlay qarang, hech kim yo'q. Hech kim yo'q, mana ko'rsatuvni boshlash kerak. Endi siz sakrashingizni kutishimiz kerak. Bo'ling. Chilek pavuk geldi. Tezroq salom beraylik. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Sog'masiz, omonmisiz? Farinaxon, bu gal ko'rsatuvimiz lokatsiyasini aytmasligimiz kerak. Chunki mana muxlislarim kelib olishadi, tushunyapsizmi? Birdaniga Abbosxona, Abbosxona rasmga cho'laylik. Chosning yuzim yo'q. Abbos kam tarbiya, Abbos kam tarbiya. Salomlashmoqchiman. Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar. Kayfiyatingizlar yaxshimi? Xo'sh, biz mana shunday holatda sizlar bilan salomlashyapmiz. Ko'rib turganingizdek, Abbosning muxlislari ko'p ekan. Ayniqsa qizlar yaxshi ko'rarmish. Abbos aka deb to'g'rimi? Ko'rmayman. Yo'q. Bekinib yurish kerak-da. Bunchalar zo'rsan, aytdik. Bunchalar zo'rsan, ketdik. Qizlar yo'q. Yuringni. Ko'rmayapsiz. O'zingiz ham taxta deb yubdingiz. Ko'rmayman. Ey, rostdan ko'rmayapmanmi? Yo, oxiricha axrani olamanmi deyman. Abbos. To'xtanglar, to'xtanglar. Fatima zo'xrabizlar. To'xtanglar, iltimos to'xtanglar. Yo, bir xilligini qarang ular, bir xil kiyimapti. Kayfiyatingiz yaxshimi? Zo'r. Qayerga ketyapsizlar endi, Fatima zo'xrab? Voy, birga tug'ildinglar. Birga yashadinglar. Endi birga o'qishga balomi? Biz ham birga yuramiz, ajralamiz. Joningizga tegib kelmaysizlar, har kim. Eng qiziq o'zingizni ko'rgandek bo'lasiz. Yaxshi-yu, hammani havas keladi. Rostdan. Kimning xarakteri ko'proq anu, sal og'irroq. Xarakter ham bir xil bo'ladi, Fatima do'stim. Biz ham bir xil. Rostdan. Qiziqishlarimiz ham, xarakterimiz ham bir xil. Kiyinishingizga bir oyda nechta pul ketadi? Umumiy hisobda. 100-200 dollar ketadi. Bo'lajagi turmush o'rtog'ingiz Hasan-Husan bo'lishi kerak. Voy, bunday hali. O'ylab ko'rmaganmiz. Mana ovozi Hasan-Husan bo'lsa, rozi bo'lasizlar? Bilmasam. Boshqacha bo'lsa kerak, biz o'qiymiz. Yo, to'g'risini aytsam, Fatima Zuhra yoki Hasan Husanlarni ko'rsam rostdan ajralib qiyin bo'ladi. O'zi sizlar ham shunaqa masalan o'qishda birga o'tiramiz, maktabdan birga o'tirganmiz, hozir Instagram bilan o'tiramiz universitetda. O'zi kim Fatima, kim Zuhra to'xtanglar. Men topishga harakat qilaman. Bularni bo'ylari ozgina sizdan uzunroq ekan. Menimcha Fatima siz. To'g'ri topdingiz. Lifehack Fatima Zuhralar. O'zi hamma Fatima Zuhralar ham bo'y uzun bo'lmaydi, bittasidan, lekin sizlardan o'xshashlik bor ekan. Meniki baland edi, buniki past edi, kim bu o'zi ketdi-da. O'qishni tugatgandan keyin qaysi sohani egallash niyatingiz? Etga ham birga ishlaymizmi? Shunaqa birga ishlaymiz. Ajralamiz, xudo xohlasa. Mabodo bir ular aralashib qolsanglar, necha kun davom etadi aralashish? Necha soat deylik? 40 minutga ham bormaydi. Minutga ham bormaydi. Kim birinchi uzr so'raydi? Kim olinglar martroq. Bo'pti, mendan o'tdi deydi. Biz uzr so'rab o'tirmaymiz, shundoq. O'zimiz gapirib ketamiz, bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin emas. Sog'-salomat bo'ling, yaxshi kayfiyat tilaymiz sizlarga. Bunchalar zo'rsan. Kayfiyatingizni ko'tarmoqchiman. Kimni qo'shig'ini tingladingiz ayni paytda? Konsta. Yo'qsiz. Qaysi qo'shiqlarning muxlisisiz? Hozir diplomni eshitdim. Mana shu qo'shiqni eshitdingiz, nimani tushunyapsiz? Odam o'zini kasbini, yaxshi ko'rgan kasbini qilish kerak va eplamachi bo'lmasdan o'sha kasbni haqiqiy masteri bo'lsa, misol uchun, o'shanda mutaxassisida bu narsaga aniq erishadi. Ey, to'xtash kerak emas. Siz qaysi kasb egasi bo'lmoqchisiz? Logistikada ishlayman, shu kasbda qolmoqchiman. Да, өзі алдын ингліз тілін дәріс бергенмін, бір 6 жылша. И кейін логистикаға өтіп кеткенмін. Вақты генде неман түсінесіз? Ойлы давраста болыш ва хаятты чын маңадан яхшы көріш и завқланыш. Кімге ақырға бәтті яхшы көремен сізді дейсіз? Хар дайым онамге етемін. Оддик халат жүдем. Adajoningiz gachi. Kamdan kam. Yoshligingiz yotlaga she'r esla olasizmi? Esla olaman, bitta dona she'r. O'zi onamga ham faqat bitta she'r aytib beraman bo'ldi. Xilyap degan she'r. Agar onajoningiz bizni ko'rib turgan bo'lsalar, televizorga chiqadimi? Albatta. Xleb ржаной батонный булки, не добудешь на прогулке. Люди хлеб в полях лелеют, сил для хлеба не жалеют. Пашут каждую весну, поднимают пелену и да, дашь мы сам. Пелену, шнага. С детства знаю, как хлеб растет и до хора, да, болды, шо асосы. Бунчалар зорса. Qalaysiz? Rahmat. Kayfiyat qalay? Zo'r. Endi nimalar xayol suryapsiz? Qachon mana bu yerga tayyorganman? Yo'q. Nimalar xayol suryapsiz? O'qishim o'ylab kelyapman o'qishdan chiqib. Eng ko'p nimani orzu qilasiz mana xayolingizda? Qanday amalga oshsa edi? Hozirgi maqsadim shu universitetni qizil diplomga bitkazib, keyinchalik yaxshi lavozimda, yaxshi kompaniyalarda karyera. Karyera. Aynan qaysi sohada sir bo'lmasa karyera qilish? Iqtisodiyot. Qiyin emasmi? Agar rostdan ham qiziqsangiz, qiyinchiliklar ko'rmaysiz. Motivatsiyani qayerdan olasiz? Birinchi navbatda ota-onam.
Ailemde, annemem. Hayatınızı mazmunu gelengen insanıyız. Kim otanızdan keyin? Kim hayatınızda ciddi bir katta oraya geldi? Aile azalardan taşkarı değil mi? Yok, aile azaları bana şu hayatın mazmunu. Ama da buyuruz, dostlarız ya siz mükafatınızsız ya cezam? Ben mükafatımın çünkü koldan ki gençe ben kollab kodlab yordam beremen. Uleyem ben koldan ki gençe yakşı muamelede böyle birbirimizden hürmet kılıp, karışıp, yakşı kundayım, yaman kundayım. Siz mabada hani kimdir asabizge teyip koysadı? Bilmezsen mabada. Hani ilan rejim yakaladı, bu kızladı. Nima kayfiyat ko'tarasiz? O'zim bilan o'zim qolsam, kitobimni o'qiyman, ashula ishlayman. O'zimni kayfiyatimni o'zim ko'tarishga harakat qilaman. Boshlovchilik qilishni xohlaysizmi? Yana shu kelajakda zo'r bir ajoyib shoumen bo'lib ketishni xohlaysizmi? Konechno xohlayman. Sizni boshlanadigan shu karyerangizga omad tilayman. Ilohim katta yuksalishlar, natijalarga erishib. Sizni ham omadingizni bersin. O'zingiz kasbingizning eng kuchlisi bo'ling. Nomerati bo'l, yaxshi joyda atamsiz. Bunchalar zo'rsan. Qo'shiq tinglab kelyapsiz. Siz aynı payda doğru mu? Kolingizde ne var? Klarnet değişik ileride. Klarnet, klarnet çalasın. Aha. Hoş, kanakayken sizce yaktım çalgenlerim. Ha, yaktı. Uzun makam ensemble işleyeyim ha. Ailengizde sanatkarlar var mı? Ha, dadam sanatkar buluşken, havaskar bu geldi, hafız bu geldi bizler. Siz ha, bana şu yolda keti yapsın. Şuna bak, konservatoryada magistrede okuyayım ben uzun. Geleceğe de kanaka niyetler yendi. Şu ilimizge, yurtumuzge sadakat bilen hizmet kılıp, şu menfaat diyeyim bir insan buluştu. Bu masam qaniyam ne qilamiz? Tez aytish aytaman. Agar mana shu tez aytishni haqiqatan ham 10 tadan oshirib bersangiz chalib bermaysiz. Agar 10 tadan oshira olmasangiz 8 ta, 9 ta, 7 ta bo'lib qolsa, chalib berishingiz kerak bo'ladi. Mana va'da va'da so'z so'z. Bo'pti. Shvetsariyalik serjant. Shuni 10 ta aytib berishim kerak. Shvetsariyalik serjant, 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 Shvetsariyalik serjant. İşte bu oldu, qoyil. Bir taraf var mı? Duxovoy instrumentni o'qiyman o'shansiz. Bu qiyinchilik. Endi ozgina talaffuzda muammo. Bo'lmasam yana ham sal qiyinrog'ini beraman, keling. O'yinimiz yaxshi ketyapti-da, lekin men juda ham xohlayapman. Mana shu klarnetdan qo'shiq eshitishni. Mana yurtdoshlarimiz o'zlari ham hozir eshitaylik, bitta bo'lsin deyishyapti-yu, lekin hozirgi paytda bizga eshitilmayapti, ular aytishyapti. Bo'lmasam yana bitta tez aytish aytaman sizga. Qani g'ildiring g'izillatib g'ildiradi, boshlang. Nechta aytayman? 20 deding. Qani g'ildiring g'izillatib g'ildiradi, qani g'ildiring g'izillatib g'ildiradi. On beşte bo'ldi. Endi chalaverasiz. Axiri bo'ldi mana. Qaysilar ko'ryapsizlarmi? Bu bunchalar zo'rsan ko'rsatuv ha albatta. Buni hammasi sizlarning kayfiyatingizni ko'tarish uchun. Soqinomaga safti kalondan ozgina parcha chalaveramiz o'zimiz. Albatta. Aynı paytda yurtdoshlarimiz qalbidan joy oldi. Chiroyli kuylar bilan sizga rahmat kattakon. Bunchalar zo'rsan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyat yaxshimi? Allo. Allo, shuna ko'rinib turibdi. Kimni borasiz suhbat qilib kelyapsizlar? Sizlarni desam-a? Yo'q, aytdim, juda quloqim qizyapti. Yo'q, deydi-sizlar. Mana bo'lmasa. Endi juda chiroyli bolaligim bilaman, endi bo'ldi qildinglar. Endi ertalabdan kechgacha meni o'ylab yurishingizni qara, uyalmaysiz. Men bilaman onam juda chiroyli qizlar endi. Menga o'xshagan boladan suv ich kelsa yerga tegasizlarmi yo'q? Savol beraman uloq. Chiroyliroq savol beraman. Nega chiroylisiz? Seni tushimda ko'rdim. Oyim shunaqa tiqqanman. Sizchi? Meni ham. Qayerda hozir onajoningiz? Uydami? Yo'q, ishda. O'zlari ko'rib turishgan bo'lsa. Abajon, siz yaxshi ko'raman deymanda. Sizchi? Abajon, siz yaxshi ko'raman. Nima ki niyatlarimiz bo'lsa, hammasiga erishaylik. Uy, yapramayman. Abi bitta savol sizlarga. Oldingizga qo'ygan eng katta maqsadingiz nima? O'z aslida niyatlarimiz juda ko'p, katta niyatlar hammasi. Eng oliysi qaysi? Eng oliysi shu ota-onamni dunyo ko'rsatish. Birinchi bo'lib qayerdan sayohatni boshlaymiz endi? Amerikadan. Qani?
Yes. Türkiye uyardan kim da teparak teparak. Yok, niyet birinci. Ha, Amerika birinci. Daha ne kadar niyetler, rejeler? Şu ota anam zor zor kıyam farzand bol işte. Ona canlıların kaysı duaları birinci bu icabat boyası da ucum? Şu hamma erişken yutuklarımız, ona canlarımız duaları sebeple bugün de. Politseye gokşe kırganımda onam kütmegen netice bulan kırganman. Lik gokşe kırganman. Şunda etkiler, toshmenga birinchi o'rinda grant asosi o'qishga kirasan deb menga tayinlab borardilar. Lekin duolarda ham shu bo'lardi faqat. Shu niyatlari bilan birinchi o'rinda grant asosi toshmenga. Amalga oshdimi? Qoyil. Ana azizlarga yaqqol misol. Shuning uchun yaxshi ko'rsangiz aytib qo'ydingizmi o'zlaringizga? Salkam aytasiz. Ha, salkam aytasiz. Oyam aytayotdi, telefon qilib ayta. Sizchi nima aytib kelyapsiz? Siz nima aytdingiz? Mana men aytaman, menga aytmayman. To'g'risini ayting. Necha kunda bir aytasiz? Bilmasam. Kelinglar, hozir ikkalinglar ham va'da berasizlar. Kuniga kamida 2 marta ko'rishimiz aytamiz. Va'dami? Va'da. Biz ko'rsatamiz. Bunchalar zo'rsan. Ko'rsatib. Ketargan ekan-da, ham nomi ham bunchalar zo'rsan. Oh my god! Wow! Uyalib ketdim. Bunaqa uyalib ketdim. Sizlar qaramayaptimi menga? Yo'q, biz qarab turamiz. Kelinglar, kameraga qarab uchamiz birgalikda bunchalar zo'rsan deymiz. Biladim, 1 2 3. Bunchalar zo'rsan. Ano gapingizni qaytarib oling menga. Qaysi? Bunchalar zo'rsiz. Rahmat. Qayerga ketyapsiz? Uyga. Darslar tugadi. Nechinchi kursiz? 3-chi. Qayerda o'qiysiz? Westminsterda. Kelajakda shunda kim bo'lasiz? Finansiya departamentida ishlayman. Shunda tillarni bilasiz. Ingliz tili, rus tili. Aha, o'zbek tilini bilasiz. Mukammal bilasiz, to'g'rimi? Sizga savolim. Inson bu hayotda nimani tushunib yetish kerak va nimani qadrga yetish kerak? Oilani qadrga yetish kerak. Nima deb o'ylaysiz? Siz qadrga yetyapsizmi? Oilani, vaqtni? Ha, albatta. Qo'shiqlar eshityapsiz? Ha. Bonnie M qo'shiqlarini ham eshitasiz? Ha. Bonnie M, Bonnie M. Ha, da. Qo'shiqlari bor ekan, yoqtirasizmi? Ha. Qo'shiqlari yoqadi. O'zimizni o'zbek san'atidan kimni yoqtirasiz? Sevara Nizomxonda. Nima uchun ularni yoqtirasiz? Qo'shiqlari juda ham chiroyli. Bunchalar zo'rsan. Assalomu alaykum. Kayfiyat qiling. Yaxshi. Qayerga endi oltilaringizni ichida do'koni bir bor. Shunga. Ingliz tili. Aha. Ingliz tilini o'rganib endi qayerga ketasizlar endi? Hindistonga. Yo'q, Koreyaga. Men Koreyaga bo'lganman. Qayerga boraman? Angliya. Angliyaga men bordingizlik, nima qilasiz? O'qiymaysiz sudda. Meni tashlab ketaverasiz. Milliy tilga? Ha. Bizda casting ketyapti. Nima qila olasiz misol uchun mana jurnalistlar, shoumenlar, boshlovchilar hamma joyga casting kerak milliy tilda qila olaman olib borishga. Olib borishga. Qani meni mikrofonni ushlang. Qani ikkalinglar bugundan boshlab mana bunchalar zo'rsan ko'rsatsiz milliy kanalda. Qani hozir boshlovchi bo'linglar qani. Bitta-bitta salomlashasiz. Gapiramiz. Mendan intervyu olasizlar kim? Mana turib turaman. Bo'ldi. Bo'ladimi? Xuddi mana maslahat oldiga keling, sizlar mavzuingizga bor savol berasiz. Ha, bo'ldi. Tayyormisizlar? Okay. Assalomu alaykum. Mening ismim Xadicha. Mening ismim Xinur. Biz bugundan boshlab bunchalar zo'rsan ko'rsatuvini boshlovchilarimiz hozir e'tiboridan intervyu olishga ketamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bu bunchalar zo'rsan ko'rsatuvmi? Assalomu alaykum. Ismingiz nima? Sizdan intervyu olgani keldik. Mashhurroq odamlardan olmaysizlarmi? Yo'q, mashhursiz deb biz sizni ko'rganmiz. Qayerda ko'rgansiz? Milliy TV'da. Qalaysizlar o'zingizlar? Charchamayapsizmi? Yaxshi, yaxshi. O'zingiz haqingizda gapirib bering. Yoshingiz nechida? Qayerda o'qiysiz? Aytsam ishonmaysiz. Ishonamiz. 8 yoshmasdan ishonasiz? Yo'q. Ana ko'rdingizmi? Tuqqa onam ham ishonmaydi. Insta o'qiyman jurnalistikada. Birinchi kurs. Yo'q, nima qilib yuribsiz? Bu yerda mana shunaqa chiroyli qizlar oldiga borib, boshini qotiraman savollar berib har xil. Endi mening navbatim. Yo'q. Ana. Milliy TV kanalida bu ikkita qizni test ishga olishimiz kerak. Bittadan savol sizlarga. Kiyinish hamda kosmetikaga necha pul ketadi taxminan? Men kosmetika ishlatmayman. Umuman. Umuman kiyinishga taxminan? Bir oyda? Aha. 500 ming. Yetadimi? Sizdachi? Yetadi, 500 ming. Ustam, yetsa bo'ladimi? Yetsa bo'ladi. Ooh, gap bo'lishi mumkin emas. Bo'lajak ovqatdagi shahzodalar qanaqa bo'lishi kerak? Uni hali o'ylab ko'rmayman. Otda bo'lmasa bo'ldi. Hozir faqat o'qish o'ylash kerak. Qayerda o'qish niyat endi? 3 ta variantim bor. Westminster, Puchon, Inha. Balantorga birdaniga. Gap bo'lishi mumkin emas. Sizdachi? Meniki Cambridge, Oxford va Harvard. Ko'pchilikning duosi javob. O'zim mana shunday qilish kerak. Maqsad katta-katta qo'yish kerak, albatta amalga oshadi. Mana bugun mana niyat qilib chiqdim, eng chiroyli qizni intervyu olaman deb qaranglar mana. Erishdimmi? Ko'rganlar duo qilib qo'yishsin bizani ham. Mana mana qo'lingizni ochinglar mana. Ayting, ayting. Zo'r-zo'r o'qishga kirish nasib qilsin. Baxtli bo'linglar, baxtli bo'linglar. Qiz baxtli bo'lmaydi. Ana mana duo qilib albatta ijobat bo'ladi endi. Endi kelinglar mana kayfiyatni ko'tarishga yana bitta qo'shiq aytamiz kameraga qarab. Hozir zo'r. O. Мир сошел с ума, птицы улетели. Представь, что не снега, не то, что не метели. Утихла вокруг гроза, дома отпустили. Но только ты одна осталась на теле. Намадиятте? О, там и улентрамандиды. Намадиятте? Алда, покорчал, поймал. Конгрессионный, я мир! Зор!
kayfiyatingiz? Yaxshi. Shamollab qopsiz? Shamolladim, no kayfiyat yaxshi. Kun rejangiz qanday boshlanadi? Nimalarga boy bo'ladi? Ertalabdan o'g'limni bog'chaga boraman. Undan keyin ishga kelaman, orada albatta treningga borib kelaman. Kun davom. Hamma narsaga ulgurar ekansiz. Reja qilasizmi yoki reja qilmaysizmi? Boshida reja bo'yicha bo'lgan, hozir fanakatimni. Uni siri nimada? Hamma narsaga ulgurib, hamma narsani o'z vaqtida qilishga. Energiya yetmay qolgan joyiga, masalan, sport bor. Uyga charchab kelgan paytimda bolam bilan vaqt o'tkazaman. Shunaqa. Kimga qo'ng'iroq qilamiz? Eng yaqin insoningizga. Yaxshi ko'rishingizni aytasiz hamda. Davayte, onamga telefon qilaman. Alo. Alo, assalomu alaykum. Merhaba, alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi. Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Kechagidan yana tuzayman, merhaba, dolam. Ha, men sizni yaxshi ko'raman-yu. Voy jonim, bolam kelibdi, assalom. Dorilaringizni ichib oling, ukollaringizni olib oling. Aynan kelibdi, jonim, bolam, men ham sizlarni almaylarda yaxshi ko'raman. Siz bizning hayotimizdagi eng yaxshi, eng yaqin odamimizsiz. O'zgarib ketdi, jonim, bolam. Men ham sizlarni almaylarda, seni ham, turuvlarni ham, teng baravar yaxshi ko'raman. Xayr, xayr. Xo'sh, qanaqa bo'ldi hissiyotlar? Kam gapiriladi bunaqa gaplar, no, было очень мило, да. Eng baxtli kunlaringizdan biri bo'ldi desam. Da, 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 da. Oyijoningiz bilan mehrli suhbat qilayotganingizda quyosh ham charaqlab ketdi, qarang. Da, точно. Juda ham zo'r. Kameraga qara, bunchalar zo'rsan deymiz. 1 2 3. Bunchalar zo'rsan. Kayfiyat qanday aka? Normal. Sizga qarab qamasim keldi bu. Bo'yni qaranglar, azizlar, bo'yni qarang. Ne bu anı? Kıdırı dürgürlük hoş. Nasıl? Stil şuna kadar. Sizle karamasın diye. Anla. Yapıralım. Kim yapıralım? Uydakiler. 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 Birinci muhabbet bak. Veganlar aynı. Sen de miydi? Hayır, gitmeyin de. Hazır gitsin bak mı? Yok, hazır yok. Ne yaşıyorsunuz? 19. İyi. Hala. İyi. İyi. Bu boy yalancı yiyin. Rastlara ben sizden bir yaş geçiyorum değil mi bakarın? Kim aytadı bana 18 yaşında? Çetten korkuyordu. Ben 18 yaşta. Yakın seçti. Bana yaş öyle ne hiç bir pul yetedi bu öyleyiz? Mesela özüm Bukhara'da ama Bukhara'da. İşte yorum lan 5 milyon yetedi. Bukhara Ali ile bizi korkturken bu sahada mı değil? Ama ya salam ayet tamam. Bir hörece seni yapayım biz de. Her koyun yerinde. Bitti. Tamam şey bilirim. Sana başlayayım Bukhara'da. Kaç kere satı özü? Bunçer arzu. Kızı ezel gitmen zeytin. Ya o'zi qanaqa bo'lish kerak mana bo'lajak turmush o'rtog'ingiz nimasiga e'tibor berasiz ko'proq? O'sha endi ibolli havo yo'li xayoli bo'lsa. Turmush o'rtog'ingiz ota-onasini nimasiga chaqiradi? Zol bizada dadajon demaydi-da, biye bo'l deydi. Sizni bo'lajak hali sizni ota-onangizni nima deydi? Jahonajon. Shunaqa. Nimaga siz uni ota-onasini unaqa demaysiz? Qani bu yerda tenglik. Shunda siz nima deysiz qaynotangiz bilan? Shu bebe bobo. Mabodo kelin nimasi erga tegmayman adajon ayajon demaysiz, siz nima deysiz? Ishlaganmi? Sog' bo'lasiz. Tursinxon. Sog'lasiz. Yaxshi kayfiyat tilaymiz. Kameraga qara, bunchalar zo'rsan. 1 2 3. Bunchalar zo'rsan. Nima uchun ota-bobolarimiz, yaqinlarimiz, ota-onalarimiz ko'proq kitob o'qish kerak deyishadi. Insonni fikrlashini o'sishi, har tomonlama boshqalarga nisbatan mukammal, biror bir voqeaga nisbatan yaxshi fikrlay olish, yaxshi nuqtai nazarga ega bo'lish uchun ham ko'proq kitob o'qish kerak. Mana nima tavsiya bergan bo'lardingiz mana shu kitobga bo'lgan ishtiyoq oshishi uchun? Maslahat berardim, o'zingizni maqsadingizni aniqlab olinglar. Albatta, ishda. Keyin ko'proq kitob o'qinglar. Nechta kitob o'qigan? Endi mana shu yoshingizgacha ko'p o'qiganman. Sizda ko'p? Sizda bormi? Ha, bor. Mana shu yo'ldan to'g'ri ketishingiz uchun ota-onangiz ham sababchi bo'lishgan. Albatta, ular asosiy sababchilar. To'ppa to'g'ri. Ular sababli men shu yerda yuraman, o'qib yuraman shunaqa oliygohlarda. Va ota-onangiz sizga nimani ko'proq o'qitirishga harakat qilishadi hali berigacha? Halol bo'lishni haligacha o'qitirishadi. Birovni haqqiga xiyonat qilmaslik, halol yashash, yolg'on gapirmaslik, rostgo'y bo'lish shu tomonlama har doim o'qitirishgan shu narsalarni menga. Sher bilasizmi? Tarixing tilming asirlar ichrapin xon o'zbegim, senga tengdosh pomiru o'xshosh temshon o'zbegim. So'ylasin afrosiyob, so'ylasin urxum xati, ko'hna tarix shodasida bitta marjon o'zbegim. Bunchalar zo'rsan. Kayfiyat yaxshimi? Charchamasdan. Nima harakat qayerga endi? Trend xatilibsiz. Instagramga? Hozir hammali hayoli Instagramda. Nechta podpischingiz bor? Sekret. To'q qizasiz mana aka o'zingizni. Sinfdosh masalan do'st. Sinfdosh. O'g'il bola bilan qiz bola o'rtasida do'stlik bormi? Ishonsa bo'ladi shu narsaga. Ha, bor, конечно bor. Ne bo'lmaydi? Yoqtirgan qizingiz bormi? Yo'q. Agisan. Ye, uydagilar bilmaydi. Siz aytib qo'y, siz uyga bormang. Aytib qo'y, bo'ldi, jeraf bo'ldi bu yog'i. Kemadan tayyorlab qo'yinglar mana uydagilar. Bo'ldim, ha, mashum. Ha, mashum gazining ichiga kerakli paypoq-maypoqni olib bersanglar. Tanishilik bor, ismim Abbos. Yasmin. Javobdek. Kayfiyatingiz mabodo tushib qolsa, nima bilan kayfiyat ko'tarasiz? Qo'shiq bilan. Qaysi qo'shiq bilan? Lyubovita qo'shiq eshitdimi? Bo'ldi, o'sha bilan kayfiyat. Mana mana kayfiyatim buzilishdi, bizga qo'shiq aytdi. Bo'ldi, bo'ldi. Nima deb buzsak bo'ladi kayfiyatim? Qizing seni izmena qilyapti, xiyonat qilyapti qizing. Mana qizim yo'q. Mana bitta qo'shiq ayt.
ayet veriyoruz. Kaç koşuk ayet amız. Ben uyuz Yasmin uyuzdan basam akar. Oğul varlar. Ne tıraş bediyat. Ne böyle oğul varlar ki? Da dadıl dadıl bu miydi mi? Kızlar akar inşaat otken otur. Kız böyle inşaat otur. Kendin Yasmin ne mahşul ayet amız. Hay siz başla beni ben devam et. Kızıl koylagen. Sen uçuyorsun yemez. Uzun saçları. Sen uçuyorsun yemez. Aha. Yozgan şiirlerin o zinlik yemez. Benim sevgim ham sen uçuyorsun yemez. Pişt bittim. Evet. Yasmin bile kalamış. Siz için ben sen ya. Ne saçı siz için ben. Ne kiyimi. Ha, ne mi özü bu için? Bu için mi? Dost değil fakat bu için. Bir de sağ ol sizler. Al değil ki koyun en kette maksat değil. Biz ministerge tapşırış. Okuş gün. Hmm. Siz de açın. Taşmayı tapşırış. Bu tıbbiyat mı? Ne mi ki aynen tıbbiyat? Kıyınmaz mı bu? Diyen endi uydagilar şuna qoqilish kendi. Uydagilarni yoki masalan bir ota kasbini davom ettirish kerak degan narsa yo'q. Yo, o'zingizni qiziqishingiz qanaqa? O'zimni qiziqishim shu dizaynerlik yomonlik. O'zingizni qiziqishingizga topsangiz eng zo'ri bo'lasiz. Shu. Rostdan, hali men aytdi deysiz. To'g'risi juda ham ko'p insonlar bilan suhbatlashganimni ko'rganman. Aynan odam o'zini kasbini sevsa, birinchisi bo'ladi. Tibbiyot, atbiy. Moliyaga yoki dizaynerlikka, to'g'rimi? Siz o'zingizni xohlab tanlaysizmi? Ha. Nimaga aynan? Nimaga asoslanib yo? Orzu? To'y onam orzular. O'zingiz sizchi lekin san'atga topshirsangiz bo'ladi. Jurnalist bo'lish orzuyim bo'lgan lekin. Lekin hozir amalga oshiramiz buni. Boshlovchiga ko'rasiz. Xo'p. Qani bizda intervyu olinchi qani mas. Keling, biz san'atkormiz, tasavvur qiling. Xo'p. Qaysi guruhmiz? Nima qo'yamiz guruhimizning nomini? Ha, katta bolalar. Katta bolalar guruhi bizdan intervyu olasiz. Boring. Sho, davay. Bugun sizlar bilan katta bolalardan intervyu olishni boshlaymiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, ko'cha kela. Rahmat. Tayyormisiz? Boshlaymiz. Sizdan hozir intervyu olmoqchimiz. Biz reperimiz. Sen o'zbek emassan, sen xitoylisan. Ey xudoyim. Sizlarga bir ikkita savolim bor, siz qanaqa bu darajaga erishdingiz? Gapirib o'rta. O'zimiz kuchimiz bilan. To'ylar bo'lsa bir ruvga chiqamiz. To'yimni rasmo qilishmasa bo'ldi, rahmat. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana shu pozitivlik yil yo'qolmasin. Sog' salomat bo'linglar, kameraga qarab uchalamiz birgalikda. Bunchalar zo'rsan. 1 2 3. Bunchalar zo'rsan. Bunchalar zo'rsan. Ya Farina, operatör bilan xonim. Rostdan ham qayerda qolishdi? Tushunmayman bor, yo'q bo'lib qolishadimi? O'qitlarimiz ketishgan bular. Ustam aka! Aziz aka! Ha? Qarang, ko'tarilib ketishibdi. Ha? Ko'tarilib ketishibdi. Kim? Operatör ko'tarilib ketishibdi. Qayerga ketadi? Ko'ra, tepaga chiqib olishganini qara ular. Ko'rsatuv tugadi. Endi biz xayrlashimiz kerak, pastga tushamiz. Yurtdoshlarimiz o'sha yerda turibmi? Bo'pti. Hurmatli yurtdoshlar, bugun biz o'zgacha holatda xayrlashamiz. O'zingizni asrang. Ertaga sizlar bilan ko'rishguncha. Albatta, aboy sizga unaqa qiyinchilik tug'dirmayapti-ku, to'g'rimi mana shunday gapirish? Menga sal qiyinchilik tug'diryapti. Suhbatlashayotgan paytdan xuddi shunaqa gaplashaman, to'g'risini aytaman. Bo'yim o'rganib ketgan. Bo'ynimda presim bor, 8 ta. Yaxshi. 1 2 3. Bunchalar zo'rsan. Mana siz bilan ham mana xuddi shunaqa gaplashaman mana. Yaqqa qarang, sizga qarang nima? Yaxshi ko'tarishdi lekin, qoyil. Albatta, ko'tarib ketishmasa bo'ldi. Ey, sizlar rostdan tushish niyatingizlar yo'qmi? Ko'rdinglarmi? Oyoq yerda uzilganmiz, oyoqdan tortamiz.